Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev chet eldagi o'zbeklarni O'zbekistonga jalb qilayotgan va chet eldagi o'zbeklarga e'tibor ketayotgan davrda Xitoydagi o'zbeklarga ham e'tibor istab murojaat qilingan. Robiya Qodir oktyabr oyida Butunjahon Uyg'ur Kongressida o'zbeklar haqida eslab o'tgandilar va Xitoydagi o'zbeklar o'zbeklardan bu haqida ma'lumot eshitgandik. Xitoyning yaqin strategik partnerlardan biri bo'lgan Qozog'iston ham mazkur jamoalarda mavjud bo'lgan etnik qozoqlar masalasida Xitoyga murojaat qildi va Xitoyni Xitoydagi lagerlarda tutib turilgan qozoqlarning ahvoli yaxshilangani haqida xabar berildi. Bundan tashqari kuni kecha Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov ham Pekinga rasman murojaat qildi. Ya'ni mazkur jamoalarda bo'lgan etnik qirg'izlar va Qirg'iziston fuqarolariga, Qirg'iziston vatandoshlariga ko'mak so'rab Pekindan iltimos qildi. Ya'ni bu masalada biror yomon narsa yo'q deb o'ylayman. Sababi strategik partner bo'lgan Qozog'iston ham mazkur murojaatdan keyin nimasi Xitoy bilan aloqasi yomonlashmadi. Shu sabab O'zbekiston bilan Xitoyning aloqasi yomonlashishi yoki bir taranglikka kelishi haqidagi fikrlar noo'rin deb o'ylayman.